Sizlarga shuncha uylarni tavsiya qildim, lekin hali bunaqa imkoniyatli uyni sizga aytaman deb o'ylamagan edim. Subsidiya va ipoteka krediti asosida hujjatlari chiqqan, gaz bilan to'liq ta'minlangan va oylik to'lovi sizga manzur bo'ladigan narxda bo'ladigan ushbu xonadonni sizga tanishtirib o'taman. Jondor tuman markazida qurilayotgan ushbu xonadonlar 5 qavatdan iborat pishgan g'ishtdan qurilayotgan bo'lib, 45 kvadrat metrdan 75 kvadrat metrgacha xonadonlar ichki xonalarga bo'lingan holatda sizga taqdim qilinadi. Uyning barcha hujjatlari tayyor bo'lib, xarid qilib bemalol kirib yashasangiz bo'ladi. Gaz, suv, tok kabi kommunal xizmatlardan muammo ham yo'q. Joylashuvi ham qulay lokatsiyada bo'lib, sizga manzur bo'ladi. Bu xonadon loyihasida mana shunday bolalar maydonchasi va mashinalar turar joylari ham bo'lib, bu sizni ortiqcha muammolardan xalos qiladi. Bu uylarimizning kirish yo'laklari mana shunday chiroyli ta'mirlangan holatda bo'lib, siz bu uylarni bemalol ipoteka krediti yoki subsidiya asosida xarid qilishingiz mumkin. Agarda ipoteka krediti asosida xarid qiladigan bo'lsangiz, sizga oylik to'lov o'rtacha 2,8 million so'mdan chiqadi. Bu siz uchun juda qulay imkoniyat deb o'ylayman. Uylarimizning birinchi etaji mana shunday tadbirkorlik faoliyatini olib borish uchun do'konlardan iborat bo'lib, siz bu do'konlarni xohlasangiz naqd pulga xarid qilishingiz, xohlasangiz ijaraga olib foydalanishingiz mumkin. Agar siz bu do'konlarni xarid qiladigan yoki ijaraga olib foydalanadigan bo'lsangiz, sizga yerto'la qismi qo'shib beriladi. Manzilni tushuntirib o'taman. Jondor tuman markaziy bozordan o'tgandan so'ng Zarafshon daryosiga yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan Yangi O'zbekiston uylari. Taklifimiz sizga qiziq bo'ladigan yoki o'z xonadoningiz egasiga aylanishni xohlaydigan bo'lsangiz, pastda qoldirilgan telefon raqamlariga murojaat qiling yoki sotuv bo'limiga murojaat qilib, to'liqroq ma'lumotga ega bo'ling.